Bismillahirrahmanirrahim. Qur'on o'qiymiz darslar silsilasi davom etadi. Biz o'tgan darsimizda Qur'oni Karimning eng qisqa surasi Kavsar surasi bilan tanishib o'tgan edik. Bugungi darsimiz Ma'un surasi haqida bo'ladi. Ma'un surasi Qur'oni Karimning 30-porasida joylashgan bo'lib, bu suraning tartib raqami 107-dir. Ma'un so'zining ma'nosi ro'zg'or buyumlari degani. Bu surada dinning mohiyati haqida so'z yuritiladi. Ayrim o'zlarini dindor hisoblab yurgan, lekin atrofdagi yetim g'ariblarga dilozorlik qiladigan, bechora miskinlarning holidan xabar olmaydigan kimsalarni dinni inkor qilguvchilar deb ataladi. Yana bu surada o'zlari yolg'iz qolganlarida namoz o'qishni unutib qo'yadigan hamda qo'ni-qo'shnilardan odatda o'rtada ishlatiladigan eng arzimas ro'zg'or buyumlarini ham ayaydigan riyokor va xasis kimsalar haqida duoibad qilingan. Shuning uchun suraning nomi ro'zg'or buyumlari degan ma'noda. Demak, boshlaymiz. Suratul Ma'un. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت bu yerda ro harfi yo'g'onlashtiriladi. أرأيت hamda hamzaning harakatini o'qiymiz. Bu harf hamza deb ataladi hamda buning harakati o'qiladi har doim. أَرَأَيْتَ أَنَا بُنْغُولَ يَمِسْ أَرَأَيْتَ الَّذِي لَمْدَ أَزِينَ أُشْلَبْ تُرَامِسْ تَشْتِيدْ بُولَ يَبْتِ هَمْدَ زَانِي حَرَكَةِ چُوزُ لَدَ أَرَأَيْتَ الَّذِي هَمْدَ مَنَبِيرْدَيْا يَا حَرْفَ هَمْ سُكُنْ بُولْغَيَنْدَ چُوزُ لَدَيْنَا حَرْفَيْدَ چُوزُ لَبْ يُمْشَوْقْ تَلَفُزْ قِلْنِشْ كَرَكْ أَرَأَيْتَ الَّذِي كَيْنَسَ يُكَ يُكَ burada tashdid harf ikkilantiriladi hamda ozgina ushlab turiladi yukazibu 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 zal harflari mana bu za hamda mana bu za harflari tepa va pastki tishlarning orasiga tilimizning uchini qo'yish orqali chiqariladi ya'ni bu za harflari chuchuk zal yukazibu bi bini dega ulaymiz dedi tashdid bor ozgina ushlaymiz keyin mana bu ini cho'zamiz biddin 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 bu yerdagi alif hamda lom o'qilmaydi chunki bular oraga tushib qolyapti yukazibu biddin shunda oyat أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ deb o'qiladi. Albatta madlarga e'tibor beramiz. Mana bu yerda zalda ham e'tiborliroq bo'lishimiz kerak. Birinchi oyat tugadi, ikkinchisi faza faza mana bu yerda ham zal harfi tepa va pastki tishlarni orasiga tilimizni qo'yish bilan chiqariladi hamda mana bu mad belgisi ya'ni mana bu a'ni cho'zamiz faza fazalika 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 ikkinchi so'zga ulaymiz ya'ni mana bu a'ni mana bu l'ga ulaymiz hamda bunda tashdid bor ozgina ushlab turamiz hamda zalning harakati cho'ziladi mana bu so'z mana bu yerda takrorlanadi فذلك الذي فذلك الذي فذلك الذي lomda albatta ushlab turish kerak. Har bitta mana shu belgi bilan kelgan, ya'ni tashdid belgisi bilan kelgan harflar ushlab turilishi shart. Tashdidni qoidasi shunaqa. Hamda zalning harakati cho'ziladi, undan keyin ya harfi kelyapti. فذلك الذي فذلك الذي دوام يدو يا يا يدو mana bu yerda ayn harfi tashdid bo'lyapti u bilan kelyapti buni ham ushlab turamiz yadu o yadu o
Ayn harfi halqumning o'rtasidan bo'g'ilib chiqadi. Oddiyroq qilib aytsak. Yadu o. Bizdagi oddiy tutuq belgisi emas. Yadu u emas. O'shani yuqoriroq qismdan chiqarishimiz kerak. Yadu o. Tomoq to'lib talaffuz qilinadi. Yadu o. Mana bu o'ni mana bu yerdagi L'ga ulaymiz. L'da sukun bor. L'da sukun bo'lganda ozgina tovush yoyiladi. Yadu ul. Yadu ul. Alif o'qilmaydi chunki bu vasli hamza. Yadu ul. Ya t i. Yati. Mana bu yerda ya kelyapti. Mana buni cho'zamiz. Hamda vaqf qilinadi. Yadu ul yatim. Yadu ul yatim. Yadu ul yatim. Shunda ikkinchi oyat. Fezalikellezi yadu ul yetim. Fezalikellezi yadu ul yetim. Deb o'qiladi. İkinci oyat tugadi. Üçüncüsü. Vele. Vele. Mana bu yerda mad bor. Mana bu lom harfi. Bunisi ise alif. Mana bu egri qo'yilgani alif. Alifdan oldin akillatganligi uchun ani cho'zamiz. Vele. Vele. İkinci sözde mana bu ya harfi bunu ya ekenligini pastdagi ikkita nuqtadan bilyapmiz. Hamda tepada kelayotganligi uchun birinchi o'qiyapmiz. Birinchi harakat bilan. Ya keyin ha harfi. Ya hu. Ya hu. Mana bu bot. Botda ushlab turamiz. Tashdid bor. Ya hu bu. Ya hu bu. Vele ya hu bu. Vele ya hu bu. Vele yahud bu. Keyin a la ustida a mana bu yerda yana mad. Ala ala vele yahud bu ala. Mana bu yerdagi bu çözülüp qolmasin. Vele yahud bu ala. Keyin to harfi ayn harfi çözüladı. Ta'ami. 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 Vele yahuddu ala ta'ami. Ta'ami sözünü kendi söz gürleyemiz. M'nin i'si L'ye gürlenedi. L'de azgin uçlanedi. Bir de sukun var. Ta'amil mis. Ta'amil mis. Lom azgini yayladı. Hem de sin harfi hem çözüledi. Miskin. Kaf harfinin hareketi çözüledi. Ondan keyin yakil yaptı. Hem de ahir vakf kaydası gibi binaen sukun kılmadı. Ta'amil miskin. Ala ta'amil miskin. Şimdi üçüncü ayet. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Deb o'qiladi. Uchinchi oyat tugadi. To'rtinchisi. Fe ve. Fe ve. Fe ve. Keyin ya harfi sukun bo'lyapti, ozgina cho'ziladi, yumshatilib. Fe vay. Lun. Lunda mana bu yerda tanvin rangsiz qilib berilyapti. Undan keyin lam tashdid bilan kelganligi uchun. Biz tanvinni yo'qotib, tashdidni ikkita qilishimiz kerak shunda. Fe vay lul. Fevaylul. Keyin mana bu yerdagi fa bilan va harflarini adashtirib yubormang. Va fa bo'lib yoki va fa bo'lib ikkalasi ham va bo'lib qolmasin. Birinchisi fa, ikkinchisi va. Fe va. Fe va. Fevay. Fevay. Ya cho'ziladi. Keyin mana bu yerdagini tashdid qilamiz dedik. Fevaylul. Fevaylul. Keyin ini l'ga ulaymiz hamda lamni ozgina yoyamiz. Fevaylulil. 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 Mu. So. Musall. Musallin. Lamda ozgina ushlab turiladi hamda harakati cho'ziladi. Oxiri vaqf bo'ladi. Sukun bilan to'xtalanadi ya'ni. Fevaylulil musallin. Fevaylulil musallin. Fevaylul lil musallin.
deb 4-oyat o'qiladi. Bu oyat tugadi keyingisi. Mana bu so'zni avval ham aytgan edik. Har doim bunaqa ko'rinishdagi so'zlar a bilan boshlanadi. Bu yerda vasli hamza kelganligi uchun harakat qo'yilmagan. Harakat qo'yilmagan bo'lsa, biladigan kishidan so'rab olishimiz kerak. Chunki buning harakatini bizga sarf ilmi o'rgatadi aslida. Allazina. Allazina. Lom harfi ozgina uchlab turiladi, tashdid bo'lyapti. Zalning harakati cho'ziladi, undan keyin ya kelyapti. Allazina. Allazina. Hum. Hum. Mim harfi sukun bo'lyapti. Ozgina ushlaymiz. Hum. Hamda h harfi yengil chiqadi. Hum bo'lmasin yoki hum bo'lmasin. Hum. Mim aniq bildirilishi kerak. Keyin a, keyin nun. Nun harfi yashil bilan berilgan. Endi yashil bilan berilmagan bo'lganda ham sukuni yo'q, keyin undan keyin sod kelyapti. Sod harfi ixfo harflarining biridir. Shunda mana buni ixfo qilib o'qishimiz kerak. Ayn sola, ayn so, ayn so deb o'qiladi. Shunda allazinahum an so bo'ladi. Keyin lam harfi ustida a, undan keyin alif, lamning harakati cho'ziladi. Sola, sola. Mana bu T harfi, bunisi esa H harfi. Solatihim. Solatihim. H harfi yengil chiqadi. Mana bu H, mana bu yerdagi H'dan. Hamda M ozgina cho'ziladi. Bu yerda izhor shafaviyya, mana bu yerdagidek. Mim aniq bildirilishi kerak. Ayn solatihim. Ayn solatihim. Se. Sinning harakati cho'ziladi. Se. Hun, sehun. Mana bu yerda ham ha yengil chiqib, hamda harakati cho'ziladi, oxirida vaqf bo'ladi. Sehun. Shunda 5-chi oyat. Allazinahum an salatihim sehun. Allazinahum an salatihim sehun. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ deyip okuladı. 6. ayet yine bana şuna söz bulan başlığını yaptı. Şimdi اَلَّذ۪ينَ اَلَّذ۪ينَ yine hum bana bir de gidelim. Hum اَلَّذ۪ينَ هُمْ اَلَّذ۪ينَ هُمْ كِنْ يُرَوْا Bu yerdagi ro harfi yo'g'onlashtirilib, ko'proq cho'ziladi. Bu yerda mad muttasil bo'lyapti. Keyin hamza, ustida u. Hamzaning harakati o'qiladi. Hamda mana bu harakat cho'ziladi, mana bu yerda vav kelyapti. Oxiri vaqf qoidasiga binoan to'xtatiladi. Deb o'qiladi. Mana bu cho'zish, ya'ni roning cho'zilishi, mana bu yerdagi uning cho'zilishidan ko'ra uzunroq bo'lishi kerak. Shunda bu oyat اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ deyip okuladı. 6. ayet tügedi ki ingisi. وَيَمْ وَيَمْ mim sukun böyle yaptı bildirildi. كَنَّ عُونَ وَيَمْنَعُونَ aynının hareketi çözüledi. Ve yemnauna. Oxirdagi nunni cho'zib qo'ymaylik. Nunning asi mana bu yerdagi lamga ulanadi. Lamning tovushi ozgina yoyiladi. Ve yemnaunal. Ve yemnaunal. Keyin mimning harakati cho'ziladi. Ve yemnaunal ma. Ma. Keyin aynning ham harakati cho'ziladi. Ma'un. الماعون الماعون شنده 7-ci آيات ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ويمنعون الماعون ابوخلده Surani boshidan sekin o'qib beraman. Ero aytallazi yukazzibu
Zibu bid din. Fezalikellezi yedu'u yetim ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Feveylul lilmusallin الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Bana şöyle. Bugünkü dersimiz şunlardan ibaret idi. İtibarınız için teşekkür. Selamlar olun.